90-yilda, 87-yilda qolib ketgan mana shunday imoratlaringizni juda ham bir go'zal qilib 21-asrga, ya'ni 2026-yilga mos dizaynda remont qilib berishar ekan ustakalarimiz. 2026-yilda rosayam trendda bo'lgan gibki kamin mahsulotlarini sizlarga birma-bir ikiridan chikirigacha obzor qilib beramiz. Ungacha videoga like bosib, Biznes obzor kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Shu videoni maksimal tarqatib qo'yamiz. Xonadonimizga qilingan ishlarga keladigan bo'lsak, bu xonadonimizni общий kvadrati 340 kvadrat xonadoniga mana shunaqa gibki kamin mahsulotlarini 90 ming so'mdan vodiy bo'ylab, narxi 90 ming, u yog'iga kelishilgan asosda qilib berishaveradigan qolgan ma'lumotlar Olimjon akamdan. Bu mahsulotda qanday afzalligi bor degan akalarimiz uchun bu o'tda yonmas, suvda cho'kmas, quyoshda o'z holatini yo'qotmasdan, hattoki 50 gradus issiqda ham ranglari o'chmasligiga, kraskasi ko'chmasligiga tabiiy miramir toshlardan ishlab chiqarilgan mana shunday mahsulotlar. Garantiyasini 10 yil berishyapti. 10 yilgacha mana shuni bir donasi ko'chib ketadigan bo'lsa, akalarimiz o'zlari kelib o'z yonlaridan bemalol boshqatdan remontini qilib berisha olar ekan. Namanganning Chustiga yetib kelganmiz, Farg'ona viloyati Rishton tumani akalarimiz mana bosa-bos ish qilishyapti. Hattoki sokil qismiga ham foydalansa bo'lar ekan. Ekranni pastdagi raqamlarga aloqa chiqaverasizlar. Kam ko'stini akamiz davom ettiraveradi. Xo'p, namanganlik, общий vodiylik akalar misol uchun sel yonida bo'ladimi, sel yo'lining yonida bo'ladimi, namgarchilik yuqori bo'lgan joyda ham mana shu mahsulot eng effektivisi hisoblanadi, chunki akamiz aytib o'tgandek, yomg'irga, suvga, namga, issiqlikka ham juda ham chidamli bo'lgan mahsulot. Barchalaringga tavsiya qilib qolamiz. Albatta aloqaga chiqsalaring, ustakalarimiz borib uyingizga borib, o'lchab, narx-navolarni kelishtirib, xudo xolasa kelishilgan narxda qilib berishadi. Orqa manzaraga bitta e'tibor bersalaring, juda ham salqin bo'lgan joyda mana shu xizmatlarimiz bo'lyapti. Akamiz aytib o'tgandek, Namangan viloyati Chust tumanida bo'lyapti. Endi 340 kvadrat maydonni necha kunda, bir 2 oyda bitirishar degan akalarimiz uchun yo'q. Bu joyda shunday bir nima deydi, professional ustakalarimiz ataga 15 kunga bormasdan tezda bitiryapti ekan. Endi uyim bitmayapti, uyim bitsa uylanaman degan kuyov bolalar uchun ham 15 kun muddatda ichida shuni uyingizni chiroyli remont qilib berishar ekan. Qaranglar. Devor qaysi holatda bo'lishi kerak? Devoringiz tekis, qumshuvoq variantda bo'lsa, ustiga premmoy gruntovkasini berib yopishtirib ketisha olar ekan. Mabodo somon shuvoqda, loy shuvoqda bo'lsa, bir sloy kafelni kleyni tortib, akalarimiz ustidan 90 ming so'mdan vodiy bo'ylab yopishtirib berishar ekan. Agar tagiga kafelni kley tortsa, narxi oz-moz o'ynab qolar ekan akalar. Undan tashqari, yonimni xarajat qilib, reyka, taxta, boshqa narsalarni olib kelib beramanmi? Ovoragarchilik bo'ladimi, yo'qmi deb o'ylanishingiz kerak yo'q-da. Ustakalarimiz keladi mahsulotlari bilan. Siz lesa bilan yotoq joy, oziq-ovqatini bersangiz bo'ldi. Qolganlarini ustakalarimiz o'zi tirillatib, shirillatib, uyingizni vaqti chiroyli qilib tashlashadi ekan-ku. Bu devorga yopishadimi, reyka bilanmi, samarez bilanmi degan akalarimiz uchun mana shunaqangi najdak qog'ozga o'xshagan variantda bo'ladi. Ya'ni tabiiy miramir toshlari akalar. Orqalarida mana shunday izopsan materialdan foydalanishgan, hattoki buni o'zida ham nima deydi? Hasharotlarga, chichqon, qurt, qumursqalar buni tishasa, bu dunyodan qochib ketadigandan bo'ladi. Sababi bunda shisha tolasi bo'ladi akalar. E'tibor beramiz. Kimga? Devordagi treshinalarni ham 100% yopib ketyapti. Endi zilzila bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, mukammal qo'ldan kelgancha yopib berishga harakat qilar ekan. Xohlagan joyingizga. Agar pulingiz ko'p bo'lsa, og'ilxonangizga ham bosib ko'rsatib bo'lar ekan. Nima demoqchimiz? Sokil qismiga foydalansa, zak bo'ladi, sho'r bo'ladi, tashlab yuboradigan devorlarga ham bo'laverar ekan. Agar devoringiz tagi noldan rasvo holatda bo'ladigan bo'lsa, bitta remontini o'zlaring qilib qo'yishini so'rab qolamiz akalar. Ekranda pastdagi raqamlarga aloqa chiqaverasizlar. Xudo xolasa gibki kamin xizmatlari O'zbekistonning 12 ta viloyatiga bor ekan. Kanalimizga obuna bo'lib, like bosib ketinglar albatta. Manzaraga nechi? Like bosib ketinglar, garoch.